toram <l> dadalar sofixon to'ramni bir hik gaplarini men sizlarga hikoya qilib sizlarga bir ya'ni latoiflardan ulashmoqchiman sofixon to'ram rahmatulloh alayhining xotini xunik bo'lgan ekan endi xunik ayol chiroyli bo'lmagan ekan deylik chiroyli ayol bo'lmagan ekan bu hikoyani aytganimdan men ularni avlodlari ranjimasa kerak chunki bu bo'lgan va mashhur <laughs> biz ustozlardan eshitganmiz ibratli ibratli hikoya xn to'ramni ayollari chiroyli ayol bo'lmagan ekan lekin soliha yaxshi ayol bo'lgan ekan lekin ularda mana shu bizni bizdan katta ulug' ajdodlarimizda muomala madaniyati ham nihoyatda go'zal bo'lganda nazokatli nafosatli bo'lgan bir kuni sofixon to'ram muallim ay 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 ayaga xotiniga ayollariga aytibdilar bu xonim alloh subhana va taolo chiroyni jamolni taqsimlayotganda kech qolib qo'ygan ekanlarda degan ekanlar <laughs> yaxshi chiroylik go'zallike tugab qolib oxiriga ah, ilashib qo'ygan ekansiz debdilar alloh olloh va taolo chiroyni taqsim qilayotganda kech qolib qo'ygan ekanlarda de, xonim degan ekanlar desalar ayolni zakovatini javobini chiroyliligini qarang nimaga una deyapsiz uu yoqmasam ana degan gap yo'q javobni go'zalligini qarang u sufixon to'lani gapidan ham ayolning gapi go'zal ha xo'jam qarasam naryoda baxt ulashilayotgan ekan shu baxtni oldini olay deb chiroyga kech qolib qolganman degan ekanlar javobni go'zalligini qarang qarasam naryoda baxt ulashilayotgan ekan shu baxtni oldini olay deb shoshib chiroyga kech qolib qolganman deb xo'jam degan ekanlar mana bu nafosat e, bizni demak ulug'larimizda oilaviy munosabatlarda ham saqlangan edi